Obunachilar xullas bitta avtomobilni ko'rsataman. Istayurgan insonlarga jo'natib qo'yasizlar. 10 mintalar kelmasa javob akalar. Boshqasi ham bor ekan, unisini ham ko'rsatamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Obunachilar nima deb o'tdi mashina? Ko'rinachi radnoy. Suyagi butun istayurganlar bordi. Ana shu insonlar uchun maxsus hamma joylari zavodskoy. Eng oxirgi pakelinalardan ko'rayotganmiz seni. Avtomobil вообще cho'tki turibdi ko'rayotganmiz seni. Suyagi butun ha, aka? Butun bagaj bor, sidini chiqqanlarni ko'rsin orqalarini mana. Mana. Barcha gullikda o'zini 07-ni sidinasidan mana ko'ringlar, ham chiqqanlari ham mana shunday turibdi. Yurgani 26 ming. 126 ming. Ha, ikkinchi kurukka 26 ming. 126 ming yurgan avtomobil. Lekin mashina okay, suyagi butun. Bu ustaga ama kimga ko'rsatsangni ko'rsataverasizlar. Ana qaranglarchi. Vaqti ya. Akalar, bugundan boshlab Minak stilini ko'rib turibsizlar. Simetradigan aksiyamiz boshlandi 900 rubldan. Agar optim oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan kabutkalar bo'ladi. Ana bu kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriazda bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qo'ltiq, pultiqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda bir oy davomida yo'qotaveradi shu narsani. Keraksiz tuklarni yo'qotaveradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10tadan ko'p bo'lik va bundan da arzon qilib beramiz. Qancha dedingiz, aka? 5.5. 5.5 ming dollar kami bor. Obunachilar. 5.5 ming dollardan tushib yuriladi. Metallari bor. Rossiyadagi yurtdoshlarimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz MiliPay logosi orqali O'zbekistonning barcha so'm kartalarini eng baland kurslarda to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Qaytaraman, eng baland kurslarda to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, kommunal to'lovlar, internet to'lovlari, barcha to'lovlarni, televideniya to'lovlarini ham to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Hoziroq Play Market'dan yoki bo'lmasam Apisanadagi silk orqali MiliPay logosini yuklab oling va so'm kartalarini eng baland kurslarda to'ldiring do'stlar. Ko'rganmiz seni, mana pollarni qarang-da tiniqligini. Anaqa chirib ketgan, pirib ketgan degan joylari yo'q. Vachi. Ideal. Mana kapotlari nima dedingiz? Qiziq dinam akalar. Xo'p. Umuman yirmaydigan bo'laman-da, mana taglarini akalar ko'rsatib qo'yaman, mana kulchitirlari. I Vachi mashina o'zi sochni. Klass. 5.5 ming dollar tushib beriladi. O'tgan safar o'sha bitta akamizga chiqib qolsa ko'rsatib o'rindingizlar. Marhamat. Marhamat. Avshivkalari ham hamma joylari savatsiz o'tiribdi ko'rayotganmiz seni. 26 ming ikkinchi kurukka 100 ming yurib aylangan. Vabshe, anklarni qarang-da. Qiziqadigan mashinada. Qiziqqanlar o'zi tushunasizlar. Xo'p. Olti motor injektor, obunachilar. Motorlarni qarang-da, tiniqligini. Mana. Keling sizlarga. Vabshe deya. Xo'p, mancha hamma joyini ko'rsatdim, ha? Bu o'zingizda. Ko'rsang, ha? Ishonch hosil qilsang, ha, kelib. Ana undan keyin taxmin yana kelishing mumkin. Xo'p. Tili bor raqam nechida, aka? 97lik. 97lik. 742. 742. 76. 76. 77. 77. Obunachilar, realni oladigan insonlar bemalol telefon qilib yana narxdan ozgincha kelishingiz mumkin. Obunachilar davom ettiramiz. Shiguli so'ragan insonlar uchun chiroyli qarab bo'lgandan bo'l. Ko'rinachi, qo'yibdingizmisizlar, haydaysizlar. Yili necha dedingiz, aka buni? 82. Bo'ldi. 1982-yil avtomobil. Obunachilar sotsiyasi juda chiroyli ko'rayotganmiz seni. O'zingiz qarab yurgansiz, aka buni? Bo'ldi. Egalarini o'zlaridan bo'ladi. Xo'p, akalar, 13 balon i yumshoq yumshoq bo'lgan sakaskalar qo'yilgan mashinaga. Shunkalik ham qilingan ekan. Mana orqada tonirovkalar bo'lib ko'rayotganmiz seni. Mana ichki salonlarni ko'rinishi. Xo'p, tormozni pedalni qo'yilgan, mana bu joyda kolonkalar ham bor do'stlar. Lelolim ko'riklar bo'lgan. Mashinani mana ichki salonlarini ko'rinishi. Mikrofon kolonkasi bor. Obunachilar uzun pastlab qo'ydim. Bilasizlar, nimaga ruxsat yo'q. Video registratormi? Video registrator. Xo'p. Mana joydan hozir oka o'zlari ochib qo'yadilar bu yo'l. Xo'p, mana salonlari. Pioner mikrofonlar qo'yilgan do'stlar.
Plus. Plus. Uzak oldu mu okey o? Ha salondan mı? Evet. İçkersen evet. Knopkayı boşlarken. Ha benzinden mi bu? Oho. O bunu açıla avtomobilin benzinde. Oğlum oraya gelmiyor ki yok mu? Hop. Kolları çünkü kurdum o şimdi. Gidi ya. Oldu oraya mı gelmiyor ki gaz? Halo. Gaz koruma gelmiyor ki. Fakat benzin yürüyor. Fakat benzin yürüyor ha? Ana halos. Halo gaz koruma gelmiyor ki. Fakat metan benzin yürüyor avtomobil. Bana motorları oldu. Kraskasçı. Kraskas toza. Kraskas toza. Radnoy mu? Radnoy. Hoppale. Üçümüz oramamış. Hop. Bana. Altı motor. O bunu açıda. Kur olayın ha. Libo üstü kovortu iştir olayın ha. Moşine but butun. Naka dıtıpları yok. Çünkü kipulgen. Gaz ornamagen. Moşine. Aşı. Çutki. Pülün içi bildiriz? 3000 oramamız. 3000 kem bora. Az yine kemi bora. O bunu açıda. Az önce çüğü birleri. Kızıkarın oyuncusu olduğu için. Telefon para kanınızı içildi? 94'li. 94? 923. 923. 98-26. 98-28. Obunatçılar, merhamet. Radnoy avtomobil soru gelin solda. Bir mol ol, bol ansiyle mümkün.